tashib yurishgan opalarimizdan chiqib raqs boshlavdilar. Men bir erkalik qildim. Ya'niki raqs tushib bo'lmaydi degan ashulani aytib ko'rdim atang. Shunda ham raqs davom etdi, qoyil qoldim qarsagili bo'lsin. Faqat yana bitta tomoni bor. Qo'shiqqa raqsga tushmas ekan, o'tirgan mehmonlarimiz ham o'ynamaram deb o'tiribsizlar. Bilasizmi sababi nima aslida? Rahmat. Qolaversa yangi ko'ylak kiyib kelganlar ko'p ekan. Ko'z tegmasin. Sizlarga mana shu tabassum, xursandchilik, zo'r kayfiyat yarashadi. Endi mana shu qo'shiqlarimiz rost ekanligi sizlar uchun davom etadi. Marhamat. Make